xonanda Shahlo Ahmedova O'zbek konsert davlat muassasasining bir necha bor ogohlantirishiga qaramay Letni dajdi deb nomlangan qo'shig'iga ishlangan videoklip ijtimoiy tarmoqlar orqali namoyish etilayotgani uchun litsenziyasidan mahrum qilindi. Xonanda Shahlo Ahmedovaning Letni dajdi deb nomlangan videoklipda milliy ma'naviyatga yot bo'lgan tomoshabinlarning e'tiborini jalb etish uchun o'zbek xalqi mentalitetiga zid, sharqona odob-axloq me'yorlariga to'g'ri kelmaydigan harakatlardan ham tap tortmay, jigit va qizning ishqiy kechinmalarini ochiq-oshkora ifoda etib, buni andishasizlarcha tasvirga olib, keng ommaga namoyish etgan. Shahlo Ahmedovaga 2017 yil 11 iyul kuni berilgan litsenziya 13 noyabr kunidan tugallanganini ma'lum qilamiz, deyiladi O'zbekkonsert davlat muassasasi xabarida. Ma'lumot uchun 2018 yilning fevral oyidan boshlab O'zbekkonsert davlat muassasasi